avvallari osonroq edi ommaviy axborot vositasi deganda biz tushunishimiz mumkin bo'lgan ommaviy vositalar aniq edi deylik bu televideniya radio va bosma nashrlar lekin bugungi kunda internet qo'shilgan qo'shilganda ham judayam bir katta qismiga qo'shilgan bundan tashqari aniq aniq statistika yuritish juda yam qiyin bo'lsa kerak bugungi kun keling mana bir rasmiy bir statistika bor ammo bu internet bo'yicha emas Uh, mana uh, kontar group kompaniyasi o'tkazgan bir uh, so'rovlarda ya'ni o'tkazgan tajribada deylik bu ikki ming o'n sakkizinchi yilgi ma'lumot albatta besh yil avval o'ylaymanki unaqa juda katta o'zgarish bo'lmadi ikkinchi ma'muriyat davri ikki ming o'n sakkizinchi yil ham ya'ni solishtirish uchun mumkin bo'lgan davr deb da hisoblayman o'zbekistonliklar kuniga o'rtacha ikki yarim soat televizor ko'rar ekan bu statistika bo'yicha qiziq holat to'g'rimi ammo e'tibor beradigan bo'lsak bu qozog'istonda uch soat uchu bir soat deylikya'ni uch soat yana bir o'n besh daqiqa qirg'izistonda uch soat yani biz kamroq televizor ko'ramiz endi qolgan vaqtida qaysi ommaviy axborot vositalarini kuzatadi bu internet ommaviy axborot vositalari albatta endi internet bo'yicha bu haqida yuksalish umumilliy harakatining bir statistikasi e'lon qilingan ushbu statistikada man judayam ko'p bu ikki ming yigirma uchinchi yil fevral oyidagi statistika judayam judayam yangi a, statistika bemalol foydalanish mumkin o'zbekistonning eng ommabop o'n beshta internet nashri matnlar kamroq o'qilyapti ko'proq video tomosha qilinyapti ya'ni tel bu boyai televideniyani keltirganimiz bejiz emasdi ya'ni, yani bugungi kunda odamlar televideniyada ko'radigan materialni ko'proq internet orqali ko'rishga o'rganyapti youtube yoki boshqa video hosting materiallari bugungi kunda ko'proq mashhur bu deylik boshqa ijtimoiy tarmoqlar bo'lishi mumkin ya'ni video joylashtirilishi mumkin va Mesela, yani, video ko'rishi mumkin bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar bugungi kunda ommabop va ularning auditoriyasi sezilarli ko'paygan masalan youtube ijtimoiy tarmog'ida ya'ni videoga moslashgan ijtimoiy tarmoqda bir million yetti yuz bir yarim million besh yuz ming to'rt yuz ming foydalanuvchisi bor ommaviy axborot vositalari mavjud ya'ni bu rasman ro'yxatdan o'tgan ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi ma'lumot bundan tashqari blogerlar bo'lishi mumkin yoki boshqa xususiy ya'ni rasmiy ro'yxatdan o'tmagan media tashkilotlar bunga kiritilmagan ro'yxatdan o'tganni o'zining millionlab obunachisi bor va bu juda yam ko'p kuzatilyapti bu aynan o'zbekiston bo'yicha ma'lumot berilgan endi rasmiy statistikaga asoslanamiz demak o'zbekistonliklar televideniye uchun deylik ikki yarim soat uh, vaqt ajratadi balki o'n o'n besh minut farq qilayotgandir uh, bugungi kun bilan o'sha uh, statistika olingan vaqtga nisbatan uh, internetda o'tkazadigan vaqt ko'proq internetda o'tkazadigan va turfa xil deylik bu sayt bo'lishi mumkin bu video orqali ma'lumot olish bu audio va bugungi kunda rivojlanayotgan mana shu podkast uh, podkast deymiz ya'ni shunday bir turi paydo bo'ldiki ma'lumot tarqatishni mana bu ham bugungi kunda ommalashib bormoqda bilasizmi bir qiziq holat ikki ming o'ninchi yilda biz internetni o'rganganmiz va judayam ko'p ma'lumot va ommaviy axborot vositalarida beriladigan xabarlar bu rus tilida berilar edi bir kun kelib internet o'zbek tilida de gapirarmikin degan bizda de savol bo'lar edi o'zbek tilida kontentning juda kamligi bizni hayron qoldirmagan ha o'sha vaqtning voqeligi xuddi shunday edi lekin davrlar juda tez o'zgardi ikki ming o'n uchinchi yil birinchi o'zbek tilida o'zbek tilida sifatli kontent berishni boshlagan ommaviy axborot vositalarini ko'rgan bo'lsak ikki ming o'n yetti ikki ming o'n sakkizinchi yildan boshlab o'zbek tilida kontent ya'ni yurituvchi o'zbek tilida sifatli ma'lumot beruvchi ommaviy axborot vositalarining ko'pligi hech kimni hayron qoldirmayapti va bugun biz xotirjam aytishimiz mumkin bugun ommaviy axborot vositalari o'zbek tilida faoliyat yurituvchi ommaviy axborot vositalari o'zbekistonda juda yam mashhur Okuşun, yani yürütücü, i̇nternet, aa, kunuz, darioğuz, va birlamchi ma'lumot aynan ulardan olinyapti deylik o'zbekiston xabarlarini o'qish uchun tabiiy barcha o'zbekiston ommaviy axborot vositalari ya'ni o'zbekistonda faoliyat yurituvchi o'zbek tilida faoliyat yurituvchi ommaviy axborot vositalaridan juda ko'p foydalaniladi internet saytlari bo'yicha demak yetakchilar kun uz daryo uz va masalan qalampir uz bunda deylik azon kiritishimiz mumkin ulardan keyinroq turadi ya'ni matnli ko'rinishda endi video ko'rinishda bo'lsa albatta yana kunuzning biz yetakchiligini ko'rishimiz mumkin azon tvda milliondan oshiq foydalanuvchisi bilan u ham deylik birinchi uchtalikda de, qalampir yana daryo uz boshqa boshqa mana bular o'zbek tilida ma'lumot beruvchi bular faqat bu hozir sanaganlarimiz o'zbekistonda ro'yxatdan o'tgan rasmiy ommaviy axborot vositalari o'zbek tilida faoliyat yurituvchi ya'ni asosiy faoliyati o'zbek tilida bo'lgan ommaviy axborot vositalari endi bundan tashqari yana mashhur uh, saytlar resurslar borki ular deylik o'zbekistondan emas bu masalan bbc ozodlik kabi uh, axborot resurslari bor ular demak boshqa mamlakatdan turib o'zbekistondagi voqea hodisalarni yoritdi o'zlarini jurnalistlari yoki boshqa jamoatchilik uh, asosida faoliyat yurituvchi muxbirlar orqali ular ham o'zbekistonda uh, jiddiy auditoriyaga ega ya'ni salmoqli auditoriyaga ega axborot resurslari hisoblanishadi albatta aholining fikrlashiga uning fikriga ta'sir qiladi uning dunyoqarashiga ta'sir qiladi uning bo'layotgan voqea hodisalarga munosabat bildirishiga ta'sir qiladi internetga nega murojaat qiladi odamlar qiziqqani uchun murojaat qiladi qiziqib biror bir ma'lumot olish uchun murojaat qiladi demak mana shu ma'lumotni qayerdan olayotgani juda yam muhim ma'lumot bilan birga juda ko'p narsalar singdiriladi masalan biror bir ma'lumotni shunday berish mumkinki siz istar istamas shu voqea hodisaga ma'lumot yetkazuvchining fikrlashidaki fikrlab munosabat bildirib qolasiz ya'ni u oh oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak u xohlagandek to'g'ri hozir bu fikrlarimiz o'sha halig mashhum sovet davridagi fikrlashga o'xshab g'arb dushman yoki shimol dushman janub do'st bunday emas aslida chunki haqiqatdan manfaatlar manfaatlar to'qnashuvi bu yerda de, manfaatlar deganda oddiy tadbirkorlik masalasidagi biz bugungi kunda o'rganib qolgan biznesdagi biznes va davlat ishlaridagi manfaatlar to'qnashuvi emas bu yerdagi davlatlar g'oyalar g'oyalardagi manfaatlar to'qnashuvi bugungi kunda axborot bu jiddiy qurol internet buning axborotning asosiy yetkazib beruvchisi saqlovchisi qayta ishlovchisi va hokazo bu internet bilan bo'lyapti demak mashhur ommaviy axborot vositasi demak u kimniki bo'lsa uning qo'lida zo'r qurol va u bilan jiddiy o'zgarishlar qilish mumkin jiddiy o'zgarishlar qilish mumkin hattoki masalan xorijdagi axborotni yetkazib berish bu bir masala ya'ni xorijdagi axborotni bo'layotgan voqea hodisa urush to'polon talofotlar to'fonlar uni qanday yetkazib berish yoki iqtisodiy bo'hronlar bo'lishi mumkin uni qanday yetkazib berish bu bir masala lekin mashhur ommaviy axborot vositalarini mashhur qilayotgan bir uh, jihat bo'ladiki u mamlakat ichidagi axborotni ham yetkazib beradi chunki faqat xorijdagi axborot bilan o'zbekistonda mashhur bo'lish juda yam qiyin deylik agar biz o'zbekiston misolini oladigan bo'lsak istalgan mamlakatda siz faqat xorijdagi axborot bilan mashhur bo'lolmaysiz siz albatta u mamlakat ichidagi xabarlarni ham berishingiz kerak to'g'ri ozodlik demak o'zbekistonda to'g'ridan to'g'ri kirish mumkin bo'lmagan saytlar ro'yxatiga kiradi buni juda judayam ko'p o'zini obyektiv subyektiv sabablari bor lekin bbc kabi resurslar bemalol o'zbekistondan turib ham ma'lumot olish mumkin lekin bu matnli ko'rinishga tegishli lekin youtube ya'ni video ko'rinishidagi ma'lumotlarda bunday chegara yo'q masalan video formatdagi axborotlarni siz demak barcha ommaviy axborot vositalarini youtube kanallaridan olishingiz mumkin bunda chegara yo'q ya'ni bundan tashqari yana instagram facebook kabi ijtimoiy tarmoqlar ham borki bular ham axborot tarqatishda bugun deylik salmoqli o'rinni egallaydi endi qiziq holat qiziq holat bu internet yo'nalishida lekin ommaviy axborot vositasi deganda biz faqat internet tushunmaymiz demak televideniya ham televideniyada televideniyada ham mana rasmiy agar e'tibor beradigan bo'lsak rasmiy statistika bo'yicha ham o'zbek zabon televideniya kanallari bugungi uh, kunda yetakchilikni qo'lga kiritgan masalan sevimli zo'r tv mening yurtim kabi kanallar bugungi uh, kunda ko'ruvchilar orasida eng uh, ommaboplari sanaladi lekin uh, ma'lum bir qatlam borki ularga ko'proq siyosiy tahliliy ko'rsatuvlar ma'qul mana bunda endi jiddiy savol paydo bo'ladi bu borada kim yetakchi qaysi ommaviy axborot albatta bu rossiya rossiya bir birinchi kanal rossiya 24. juda jiddiy axborot resurslari tahliliy kontent berish bo'yicha bugungi kunda ular o'zbekistonda birinchi ularga yaqin eng yaqin keladigani ham ulardan ancha ortda umuman ommaviy axborot vositalarining mustaqil qarashi bo'lishi kerak har bir jarayonga xoh u mamlakat ichida bo'lsin mamlakat tashqarisida bo'lsin har bir ommaviy axborot vositasini o'zining mustaqil qarashi bo'lishi kerak shuning uchun ham xususiy oavlar ular mustaqil ommaviy axborot vositalari deyiladi ya'ni ular mustaqil o'z faoliyatida mustaqillik ularda nimada ko'rinadi moliyaviy holatida moliyaviy ta'minotida ular mustaqil va fikrlashida barchasida ular mustaqil qarashida ular mustaqil va ular xoh mamlakat ichida bo'lsin xoh xalqaro munosabatlar bo'lsin o'zining mustaqil qarashiga ega bo'lishi bu shart deb hisoblaymiz bu tabiiy jarayon bu tabiiy jarayon chunki umumiy tarix degan masalamiz bor bizni ya'ni bundan hali ajralish bu avlodlarga qolgan masala ya'ni hattoki bizni avlod ham buni cho'rt kesolmaydi yetmish yillik umumiy tarix bor buni o'chirib tashlab bo'lmaydi va bu yetmish yil ichida bir necha avlod dunyoga kelgan va bir necha avlod shakllangan yetmish yil ma'lumotning asli oddiy insonlar tushunadigan tilda dege gapiradigan bo'lsak ma'lumotning qaymog'i rus tilida berilgan bu xabarlar haqida bundan tashqari tahliliy maqolalar prognoz statistik ma'lumotlar bular bari asosan rus tilida bo'lgan va sen yaxshi ma'lumot olmoqchimisan yaxshi ilm olmoqchimisan sen albatta rus tilini bilishing kerak edi 90 yillargacha hattoki 93 yillargacha televideniyada masalan biz ko'rgan televideniya bu 4 ta kanal bo'lgan bundan ikkitasi rus tilidagi telekanallari bo'lgan bu sekin asta o'zbek telekanallari ularni o'rnini egallashni boshladi sekin asta lekin rus telekanallarini darhol chiqarib tashladimi yo'q ular sekin asta asosiy deylik qatordan olindi ammo ular kabel televideniyasiga o'tdi keyin nega rus ommaviy axborot vositalari mashhur chunki ular deyarli monopol bo'lgan yakka hokim bo'lgan qanday administrativ resurslar bilan ma'muriy resurslar bilan sovet davrida ular birlamchi va asosiy bo'lgan bunga savol bormi yo'q albatta va bunda shakllangan avlod bor bundan o'qib o'rgangan buni tomosha qilib buni eshitib katta bo'lgan avlod bor bularni hozir qanday ajratib bo'ladi kechirasiz ajratib bo'lmaydi ota onalarimizga boqaylik duda buvilarimizga qaraylik ular ko'proq qaysi kanallarni tomosha qilishadi albatta rus kanallarini ularni bunda ayblab bo'ladimi yo'q davr ularni shunday tarbiyaladi hozir yosh avlod ha albatta yosh avlodda bu hozir boshqacha kechyapti rus tilida faoliyat yurituvchi ommaviy axborot vositalari yetakchi ro'liga kiritib qo'yilgan edi endi ikkinchi masala bunisi juda yam bir obyektiv deb o'ylaymiz birinchi ma'muriyat davrida bu to'qsoninchi yildan ikki ming o'n oltinchi yilgacha ayniqsa ikki minginchi yillar atrofida ikki minginchi yillar atrofida rossiya ommaviy axborot vositalari juda demokratik tamoyillar asosida faoliyat yuritardi bu bilan bahslashish mumkin albatta deylik turli xil vajlarni keltirib yo'q siz xato qilyapsiz bunday edi bahslashish mumkin ha albatta bahsga ochiq mavzu lekin tan oladigan bir jihati borki ikki minginchi yillarda ular ancha ochiq edi haqiqatdan mustaqil edi va axborotni birinchi berar edi va ular turli xil edi siz rus televideniyasi orqali turli xil fikrlarni eshitishingiz mumkin edi o'sha vaqtdagi deylik birinchi kanal bo'ladimi rossiya ntv deymiz o'sha davrda juda judayam ko'p telekanallar ularda turfa xil fikrlar bo'lar edi va bu jozibador insonda doimo turfa xillikka intilish bo'ladi va uni topadi qayerdan bo'lsa ham va bizni xalqimiz ikki minginchi yillarda bu rossiya ommaviy axborot vositasidan topgan rossiya televideniyasidan topgan tan olish kerak qo'lni ko'taramiz haqiqatdan ular ikki minginchi yilda judayam jozibador ko'rsatuvlari eshittirishlari bilan ko'pchilikni mahliyo qilgan o'zbekistonda internet rivojlanishni boshlagan bu deylik ikki ming beshinchi yillardan jiddiy rivojlanish boshlandi deb hisoblaylik o'sha uh, domen zonasi o'zbekistonni o'ziga o'tganligi va hokazo ikki ming uchlardan bo'lsa agar ikki ming beshlardan qandaydir juda katta sakrashlar boshlandi bu ikki ming beshinchi yillar ikki ming oltinchi ikki ming yettinchi internet festial o'tkazish boshlandi juda yam judayam qiziq holat ediki mana shu inter, internet festivallarda ishtirok işte, etuvchi saytlarning juda ko'pchiligi rus tilida faoliyat yuritardi bu balki o'sha vaqt uchun norma bo'lgandir voqelik shunday edi eslayman bir yili internet festivalda ya'ni bu internet saytlari orasidagi musobaqa shunday tushunish mumkin internet festivalda alohida nominatsiya qo'yilgan eng yaxshi o'zbek tilida faoliyat yurituvchi sayt deb bu o'zbekistonda bo'layotgan ish asosiy aholisi o'zbek tilida so'zlashuvchi mamlakatda majbur bo'lingan va bu bilasizmi kim tomonidan taklif qilingan ya'ni buni ham e'tirof etish kerak rus do'stlarimiz tomonidan ya'ni o'zbekistonda yashovchi rus tilida muloqot qiluvchi do'stlarimiz tomonidan taklif qilingan bu yerda bir, bir mantiqsizlik kuzatilgan o'zbekistonda internet festival demak u yerda g'olib bo'layotganlar deylik asosan rus tilida faoliyat yuritadi demak bu narsaga qandaydir bir ta'sir ko'rsatish uchun eng yaxshi o'zbek tilida faoliyat yurituvchi sayt nominatsiyasi kiritilgan mana uh, bugungi kundagi o'zbekistonda mashhur bo'lgan internet nashrlaridan biri gazeta uz judayam hurmat qilaman o'zbekistondagi uh, birinchi ommaviy axborot uh, internetdagi deylik internetdagi birinchi rasmiy ommaviy axborot vositalaridan biri ikki ming to'qqiz ikki ming o'ninchi yillarda juda yam ko'p o'qib shu xabarlarni shu saytdan olardik faoliyatini rus tilida boshlagan bo'lsa sayt keyin mana bugungi kunda o'zbek tilidagi versiyasi ham juda jadal rivojlanyapti gazeta gazetaizni albatta bu juda taqsinga loyiq olam uz degan internet portal bo'lardi ikki ming o'n ikkinchi yillar birinchi masalalarni ochiq yozgan e, saytlardan biri edi biz juda ham hayron bo'lganmiz rus tilida ya'ni nima yaxshi ish qilsang rus tilida qilish kerak degan narsa bir tafakkurimizga singib qolgan edi bu mana shu rus tilidagi ommaviy axborot vositalarining o'z vaqtida juda judayam jozibador bo'lgani turfa xil bo'lgani va demokratik tamoyillar asosida faoliyat yuritgani bilan bog'liq bu ikki minginchi yillar ikki ming o'ninchi yillar lekin undan keyin vaziyat shu darajada tez o'zgardiki hozir solishtirish mumkinmi mü? deylik rossiyaning televideniyasini ikki minginchi yildagi rossiya televideniyasi va bugun ikki ming yigirma uch hatto ikki ming yigirma ham deyishingiz mumkin ular hali ham shundaymi yo'q albatta biz bugun ochiq ayta olamiz rossiyada bugun mustaqil ommaviy axborot vositasi bor deyish qiyin juda ham qiyin o'z fikrini aytadigan ommaviy axborot vositalari bor deyish qiyin televideniya to'g'risida buni umuman aytib bo'lmaydi bugungi kunda mana bugungi kundagi avlod deylik mana bugungi kundagi avlod o'zbek tilli ommaviy axborot vositalaridan boshqalardan ma'lumot olmoqchi bo'lsa birinchi kimga murojaat qiladi rus tilidagi ommaviy axborot vositalariga to'g'ri judayam yangi avlod judayam yosh avlod ingliz tiliga bugun bevosita murojaat qilish holatlarini kuzatamiz ya'ni bugungi kunda rus tilidan ko'ra ingliz tilini biladigan yosh avlod ko'payyapti bu bu bugungi kunni voqeligi lekin asosiy axborotni o'qiydigan uni tarqatadigan uni tahlil qiladigan qatlamning ikkinchi tili chet tili xorijiy tili bu rus tili rus tilida ma'lumot tarqatuvchi resurslar qayerda bu rossiyada mana shu uchta sabab o'ylaymanki rossiya ommaviy axborot rus tilidagi ommaviy axborot vositalarini ya'ni rossiyalik rossiyadagi rus tilidagi ommaviy axborot vositalarining o'zbekistonda mashhurligiga sabab bo'lishi kerak propaganda bu shunday nozik masala va juda nozik chegarada turuvchi mana masalan biz hozir propagandani tarjima qilsak qanday tarjima qilamiz targ'ibot tashviqot deb tarjima qilamiz to'g'rimi lekin targ'ibot tashviqot deganda biz salbiy narsani nazarda tutmaymiz biror bir yaxshilikni targ'ib qilish masalan deylik keling mana hozir judayam bir yuqori notadan olaman ekologik tarbiyani targ'ib qilish yoki axloqni targ'ib qilish yoki ijtimoiy faol bo'lishni targ'ibot tashviqot qilish bu yomon narsami yo'q bu yomon emas lekin biz shuni ruschaga tarjima qilsak bu propagandaga aylanadi va biz buni propaganda so'zini salbiy ma'noda ishlatamiz balki bu o'sha şey, fashistik germaniyadan qolgan bir qandaydir ta'sirdir ya'ni o'sha propaganda ministrliggi deb aytiladigan balki shundan qolgan ta'sirdir lekin propaganda judayam nozik qirralarda turuvchi tushuncha hisoblanadi yani ham ochiqroq aytadigan bo'lsak biz uchun propaganda bo'lgan narsa uni tarqatayotgan uchun propaganda emas propagandaga kim uchadi deyiladi yani. ya'ni propaganda kimga ta'sir qiladi desa bu oddiy aholiga ta'sir qiladi deyiladi to'g'rimi ya'ni ommaga ta'sir qiladi ko'proq ko'proq ho'p propaganda qanday amalga oshiriladi bu xabarlar orqali amalga oshiriladi bu tahliliy maqolalar ko'rsatuvlar eshittirishlar orqali amalga oshiriladi endi savol paydo bo'ladi chet tilidagi tahliliy ko'rsatuv eshittiruv eshittirish maqola xabarlarni ko'proq kim ko'rib eshitib o'qiydi ziyolilar yana savolga boshiga qaytamiz propaganda ko'proq kimga ta'sir qiladi oddiy aholiga ziyolilarga emas lekin propagandani qabul qiluvchilar paradoksal ravishda bu ziyolilar bo'lmayaptimi hozir aniq misollar bilan aytamiz masalan rossiya televideniyasini bugun biz propaganda vositasi deb hisoblaylik o'zbekistonda o'z ta'sir kuchiga ega bo'lgan propaganda vositasi deb hisoblaydik o'zi shunday ham lekin biz qandaydir bir xolis turishga mana harakat qilib baho beramiz uni kim ko'ryapti statistika bilasizmi juda ham qiziq holat mana statistikada qarang o'zbekistonda televideniya yo'nalishd işte, ya'ni televiz televizor ko'rish bo'yicha keling telekanallar reytingida birinchi uchta o'rinni o'zbekiston kanallari sevimli zo'r tv mening yurtim top 10 o'ntalikda bolajon Milli tv kinoteatr yoshlar navo va va juda kam foiz bilan birinchi o'ntalikni NTV va birinchi kanal yakunlayapti juda qiziq holat bugungi kunda rossiya propagandasining asosiy vositasi sifatida telekanallar ko'riladi lekin ularning o'zbek auditoriyasidagi ulushi birinchi o'ntalikning eng oxiri bu ham bo'lsa ntv va birinchi kanal birinchi o'ntalikning so'nggi uh, ikki o'rinlarida joylashgan savol paydo bo'ladi ular televideniye telekanal sifatida oddiy aholi o'rtasida ya'ni kuniga ikki yarim soat televizor ko'radigan oddiy aholi orasida de, deylik unaqa yuqori o'rinda emas ekan qanday ular ta'sir qilyapti bizga va ular uncha yuqori o'rinda emasligini sababi ham bor nega chunki bizda bugungi kunda ko'ngilochar televizeniya birinchi o'rinlarga chiqib ketdi ular yetakchilik qilyapti masalan sevimli zo'r tv mening yurtim men men o'ylayman bularni tahliliy ko'rsatuvlari emas ko'proq ko'ngilochar kontenti uchun ko'riladi demak rossiya telekanallarini ko'proq kim ko'radi ko'proq tahliliy ko'rsatuvni ko'rmoqchi bo'lganlar unga qiziquvchilar va ular ko'p bo'lmayapti qanday qilib unda rossiya propagandasi o'zbekistonda yetakchi mana boyagi aytayotgan paradoksal vaziyat ya'ni paradoks deymizku qanday qilib bir biriga bog'lanmayapti lekin vaziyat shunday endi saytlar bo'yicha oladigan bo'lsak saytlarda rus saytlari mashhurmi bunday demagan bo'lardim bbc juda ham mashhur o'zbek auditoriyasida xorijiy saytlardan yoki bugungi kunda internet saytlarini muxlislari foydalanuvchilari asosan kimlar yosh avlod yosh avlod ingliz tilini ham juda yaxshi biladi bugun ular reters juda judayam ko'p axborot ah, resurslaridan ma'lumot olyapti ammo bizda baribir ham baribir ham rossiya propagandasi ko'rinib turadi va unga uchish deymizku ya'ni aa, unga mahliyo bo'lish bizda juda yam ko'p lekin qaysi yo'l bilan juda yam o'rganilishi kerak bo'lgan hodisa o'zbekistonda turli tillarda axborot beruvchi resurslar bo'lishi shart deylik bu o'zbek tilidan tashqari bizdagi o'sha o'zbek qoraqalpoq tillaridan tashqari bu qozoq tilida qirg'iz tojik turkman tatar ya'ni biz ma'lumotni yetkazmoqchi bo'lganlarimiz tushunadigan tilda demak bizda bugun ko'p tarqalgan ikkinchi til qaysi bu rus tili demak bizda albatta rus tilida xolis axborot beruvchi resurs bo'lishi shart bo'lmasa biz yo'qotamiz u auditoriyani ya'ni aholining shu qismini biz yo'qotamiz ular to'g'ridan to'g'ri kimga murojaat qiladi vaqt o'zgaryapti va biz bugun yosh avloddan ya'ni 30 yoshgacha bo'lganlar e, agar aniqroq aytadigan bo'lsak 25-26 yoshgacha bo'lganlar ichida rus tilini emas ingliz tilini biladiganlarni ko'proq kuzatayapmiz. ya'ni shunday yosh avlod shakllandiki bugungi kunda ularning chet tili ularning xorijiy tili bu ingliz tili va ular asosan ingliz tilidagi resurslardan ma'lumot olishyapti bu bir masala bo'lsa ya'ni til baryeri bizda sekin asta yo'qolyapti to'g'ri hamma ingliz tilini o'rganib qolmayapti yosh avlod ingliz tilini biladi ko'proq ya'ni bir baryer ketyapti qarang o'zi birinchisi ham ketyapti ya'ni sovet davri tafakkuridagi keksa avlod o'rniga yosh avlod kelyapti ya'ni avlodlar almashinuvi endi insonmiz hamma vafot etadi albatta deylik sovet davrida yashab u yerda shakllanib u yerda katta bo'lganlar sekin asta ularning o'rniga yosh avlod kelyapti rossiyadagi mustaqil ommaviy axborot vositalari ya'ni ikki minginchi yildagi jozbador mustaqil ommaviy axborot vositalarini o'rniga bugungi kunda rossiyada biz nimani ko'ryapmiz bugungi kunda rus hukumatini talablari bo'yicha ishlaydigan ortiqcha chapga o'ngga chiqa olmaydigan axborotni xolis yoritish imkoniyati berilmagan rossiya ommaviy axborot vositalarini ko'ryapmiz demak uh, ularning xolisligiga savol paydo bo'ldimi demak uh, ular sekin asta ro'yxatdan chiqish boshlanadi uchinchisi til baryeri edi va bu uh, bu ham sekin asta ingliz tilini biluvchilar va boshqa chet tilini biluvchilar ko'paygan sari bu masala ham, ham hal bo'lyapti to'rtinchisi bor bu bu shu vaqtgacha ya'ni uh, ikkinchi ma'muriyat davrigacha kabel televideniyasida hukmron bo'lgan judayam ko'p rus telekanallari safiga juda judayam ko'p boshqa xorij telekanallari qo'shilmoqda bu ingliz tilida xitoy tilida turk tilida va boshqa qazaq boshqa tillarda faoliyat yurituvchi ommaviy axborot vositalarini qo'shilayotgan bu juda judayam ijobiy holat mana shularning ta'sirida aytish mumkinki deyarli yuz foiz de aniqlikda aytish mumkin deyarli deyarli prognoz qilish mumkinki ta'sir jiddiy kamayadi keyingi o'n yillikda rossiya ommaviy axborot vositari chunki ular obro'siga o'zlarining xolis axborot yetkazuvchi degan maqomlariga putur yetkazib bo'lishdi bu rossiya ukraina urushi boshlangandan keyin aniq sezildi o'zi aslida ikki ming o'n to'rtinchi yil qrim anneksiyasidan keyin yoki undan ham avvalroq ikki ming sakkizinchi yildagi janubiy osetiya abxaziya masalalardan keyin bu ko'rinish boshlangan edi lekin ikki ming o'n to'rtinchi yildan keyin ular bunga juda salbiy ma'noda juda katta qadam tashlandi tashlashdi ya'ni xolislikdan chiqish bo'yicha ikki ming yigirma ikkinchi yildan keyin bu, bu haqida gap ham bo'lishi mumkin emas xolislikni saqlab qolmoqchi bo'lganlar bari yopildi <laughs> masalan rossiya propagandasi deymiz mana rossiya ukraina urushini qanday tavsiflab beryapti bu o'sha ukrainadagi rus millatiga mansub bo'lgan aholiga nisbatan judayam ko'p zulmlar bo'lganligini ro'kach qilib urushni oqlashga harakat qilyapti ho'p buni propaganda ekanligini qanday qilib u tarafga isbotlab berish mumkin buning iloji yo'q chunki aytib turibdi yo'q bu biz biz yaxshi niyatda chunki o'zingiz ko'ryapsiz deydi ya'ni o'zlari berayotgan ma'lumotga tayanadida o'zingiz ko'ryapsiz rus millatiga mansub aholiga juda ko'p zulmlar qilinayotgan edi shuning uchun bu narsa biz mana to'g'ri yorityapmiz buni isbotlab bo'lmaydi propagandani tarqatuvchiga qarshi kurashish juda judayam qiyin internet zamonida ayniqsa chunki biz bilamiz taqiqlangan narsa doim jozibador masalan keling o'zbekiston misolida mana o'zbekistonda mana bu mana bu ma'lumotlar taqiqlangan to'g'rimi odamlar unga qiziqishni boshlaydi endi tasavvur qiling mana bunga qo'shib rossiya propagandasi ham taqiqlanyapti masalan falonchi falonchi kanallar tabiiy ravishda işte odamlarda bunga qiziqish boshlanadi to'xta deydi nega u yopilyapti nega masalan rossiyaning falonchi kanali yopilyapti demak bizni siyosatga to'g'ri kelmaydigan yoki bizni siyosat ni haqida nimadir aytyaptimi deb odamlarda shunday bir narsa borda qiziqib aksincha unga qiziqish oshadi ya'ni propagandaga qarshi qo'pol usulda kurashib bo'lmaydi qo'pol usul deganda uni yopib berkitib uni taqiqlash bilan kurashib bo'lmaydi to'g'risini aytganda bu usulni judayam ko'pchilik taklif qiladi va to'g'risi men hayron qolaman bunga chunki u demokratiyaga ham zid aslida propaganda bunima, bu nima no, bu fikr noto'g'ri fikr bizni nazdimizda to'g'rimi ya'ni propagandani qabul qiluvchilar nazdida demak unga qarshi fikr bilan kurashish kerak propagandaga qarshi propaganda bilan demoqchi emasman masalan bizda deylik biror bir, bir davlatning propagandasi kuchlimi ya'ni juda ko'p e'tibor berib yuborilyaptimi demak o'zimizdagi bu narsaga e'tibor berish kerak ya'ni o'zimizdagi shu fikrlarni beruvchilarga shu ma'lumotlarni yetkazuvchilarni kuchaytirish kerak u bizga yoqmasa ham u bizni tanqid qilsa ham biz propaganda qiluvchilarga qarshi bizdan fikr beruvchilarni ilgari surishimiz kerak o'zimiznikini kuchaytirishimiz kerak chunki siz tashqariga ta'sir ko'rsata olmaysiz internet zamoni globalizm buni bas qilish kerak deb o'ylayman ya'ni taqiqlar bilan juda yam judayam qiyin birinchi usul o'zimiznikilarni kuchaytirish ikkinchi usul osonroq birinchi usul qiyin bo'lishi mumkin qiyin lekin o'ta samarali va kuchli foydali va zarur demak ikkinchi usul muqobil axborot manbalari ya'ni propagandaga qarshi muqobillikni ko'paytirish va bu ish qisman amalga oshdi o'zbekistonda qanday deylik raqamli televideniya kabel televideniyasida judayam ko'p boshqa ommaviy axborot vositalarining kiritishi boshqa davlatlarning albatta rossiya bilan solishtirganda ulushi juda judayam kichkina ularni lekin ular avval umuman yo'q edi bugun ular bor sekin osta odamlarda demak muqobil axborot manbalaridan ma'lumot olish imkoniyati paydo bo'ldi bu yaxshi demak muqobillikni kuchaytirish muqobil manbalardan kuchaytirish endi buni endi boyagi aytgan ikkinchi tarafi bor haligi yomg'irdan qochib do'lga tutildim degan bir gap bor o'zbekchilikda mana shundan juda ehtiyot bo'ladigan qismi bor chunki bir propagandadan qochib ikkinchi propagandaga uchrab qolish mumkin to'g'ri ikkita yomondan qaysi birini tanlash degan masala ham turadi lekin bizda masalan hech qaysi yomonni tanlamaslik degan variant ham bor moliyaviy <mahaliye> bi holat bilan endi ko'p narsa pul pul balki erish tuyulishi mumkin yana pulmi endi fakt tajribadan kelib chiqilyapti masalan buni chet elga shundan nigoh tashlash bilan ko'rish mumkin chet el ommaviy axborot vositalarining harakati xarajatini ko'rib turib shunga uh, amin bo'lasiz bu bilan bog'liq va albatta vatanparvarlik vatanni sevish uni kelajagiga ishonish mana bu juda yam muhim chunki g'oya bo'lmasa uh, pul hech narsani hal qilmaydi u faqat biznes bo'lib qoladi g'oya judaham muhim bu yerda vatan birinchi o'rinda turishi kerak